Navoiyda ichki ishlar organiga ishga kiritishning narxi 5000 dollarmi? Bu savol biroz g'alati eshitilgan bo'lishi mumkin. Ammo soxta ichki ishlar xodimi tanishining jiyanini viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limiga kiritib qo'yish uchun 5000 ko'kida so'ragan. Biroq ishlar oxiriga yetmasdan soxta xodim haqiqiy ichki ishlar xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Pul kerak bo'lib qoldi. 500 dollar olib keling, keyin bu yo'lni ko'rib olamiz dedi. Baribir nafs yomonlik qildi, beraman degan paytda olib kel dedimda, bir hafta 10 kundan keyin kisanga bu tushadi, qaytarib o'xshamadi, bo'lmadi deb qaytarib beradi. O'zim uchun kerak bu 500 dollar. Hech qanday tanishim yo'q, sippochka degan narsa ham yo'q. Men qilgan ishimdan to'g'risi pushaymonman. Nurota tumanida 1987-yilda tug'ilgan fuqaro buxorolik 35 yoshli fuqaro bilan tanishadi va bir suhbat ichida buxorolik fuqaroning jiyaniga ish izlab yurgani-yu, uni ichki ishlar organlariga ishga kiritmoqchiligidan xabar topgach, o'zidan soxta ichki ishlar xodimini yasab, uning ishonchiga kiradi. Bu muammoda esa tanishga yordam berishini bildiradi hamda uning jiyanini Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasiga ishga kiritib qo'yishi, mazkur ishni 5000 AQSh dollar evaziga bitirib berishini aytadi. Telefon orqali suhbatlarning birida esa belgilangan pul miqdoridan ma'lum qismini so'raydi. Siz Buxorodami? Ha, aka. Chiqib kelasiz o'zingizdan. Keyin men boshqa ishlarim ham borda. Hozir men nima qilay? Nima olib boraysiz? Tak. Abi 500 beramizmi deymanda? 500 dollarmi? Ha, 5000. Nima ko'p shu. Hamma narsasi to'g'ri bo'lganda. Opchi 5000 dollar, 500 dollar uchidan beramiz. Shundayda. Ha, shunday. Yo, siz kelavering, to'g'ri. Qolamiz. Xo'p. O'zaro suhbatlar davomidagi va'dalardan shubhaga borgan tog'ajiyan peshona teri bilan topilgan pullarini tanishining qo'liga tutib aldanib qolishdan cho'chib, Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limiga ariza bilan murojaat qiladi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Har qanday holatda ham nafsga berilish, o'zgalar ishonchiga kirish orqali mo'may daromad topishga intilish kabi harakatlarning so'nggi pushaymon bo'lishi aniq.